Assalomu alaykum, gilamlar 300 kanal obunachilari, yaxshimisizlar? Xudo xohlasa, do'konimiz Ozon bilan klientlarimizga tutdi. Har xil turdagi gilamlar bor. Ko'pchilik odam qarzini olsak nechik bo'ladi, shular haqida ma'lumot berib o'ting degan obunachilara. Shular haqida ma'lumot berib o'tamiz, obunachilar. Например, eshinning gilamlardan xarid etsangizda eni 1 metr, har bir kvadrati 120-100 ming so'm. Agarda sizlar ishindan 12 metr olsanglar, 1 million 200 ming so'm bo'ladi. Shu 1 million 200 ming so'm pulni 12 oyda bo'lib to'lasanglar bo'ladi, oyina 100 dan tushadi. Buni elliroq razmerlari bor. Har xil elli, ensiz, любой razmeri bor. Keyin endi turkman pechat gilamlarimiz bor. Eni 4 metrlik, bir osatcha bo'lib qolgan, 4,5 metrdan chiqadi. Kimadir to'g'ri kelsa 130, 140 sotilgan. Hozirgi kunda 90 ming so'mdan xarid etib ketaversa, plus shu yerdan qarz olsangiz bo'ladi. 4 4,5 bo'lganda 18 kvadrat 1,5 million so'mdan bo'lib boradi. Shu 1,5 ham 12 oyda bo'lib to'lasangiz, 125 dan oyina to'laysiz. Hech qanday ustamalarsiz o'z narxini bo'lib to'laysiz. Miningning gilamlar bor, Atacento variantlari bor. Gilamlarda assortimentlar dim ko'p. Do'konga kelib bemalol o'zlaringiz yoqqan gilamlarni xarid etaverasizlar. Endi bunda 120 ming so'mdan mening gilamlarimiz ham bor. Dahshat turadi o'zida bularni. Ko'rinishidan baho berasizlar. В общем, konkret bo'lib turadi o'zi. Например, ish vazidan sizlar 10 metr olaman desangiz ham 12 kvadrat bo'ladi. Eni 1,20lik plani любой razmeri bor. Do'konga kelib o'zlaringizga yoqqan gilamlarni xarid etaverasizlar. 1 million 440 ming so'm bo'ladi. Agarda sizlar shundan 10 metr olsanglar, 12 oyda bo'lib to'lasanglar, oyina 120 ming so'mdan tushadi. 1 so'm pulsiz kelib do'konimizdan xarid etib ketaverasizlar. Yine gilamlardan assortimentlar ko'p. Keyin miningning kovralan gilamlarimiz bor. Bular ham общем zo'r vazda. Eni 4 metr, 3 metr любой razmeri bor. Kvadrati 100 ming so'mdan. Agarda sizlar shundan 3 metr, 4 metr etib olaman desangizlar, 1 million 200 ming so'm bo'ladi. Shu 1 million 200 ming so'm pulni ham 12 oyda bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Kim lesisalarnidir ishining metrajda kerak bo'lsa, do'konimizga kelsangizda 50 ming so'mdan 1 metr kelasizlardan xohlagan metrlaringizni qirqtirib olaversiz. 10 metr olsangiz 500 ming so'm bo'ladi. Shu 500 ming so'mni ham 12 oyda bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Oyina 40 mingdan tushib boradi. Ko'pchilik odam jannatgulli metraj so'rab yuradi. Ining dahshati va boshim konkreti keldi. Ining kelib ko'rsanglar narxlarini o'zi сразу aytadi. Har bir kvadrati 200 ming so'mdan bo'ladi. Do'konimizga kelib bemalol bulardan ham xarid etib ketaverasizlar. Agar sizlar ishlaverishdan 3 metr, 4 metr etib olaman desangiz esa 2 million 400 ming so'm bo'ladi. 12 oyga qarz olsangizlar, keyingi oydan oyina 200 ming so'mdan to'lab ketaverasizlar. Hozir ham yana klientlarimiz bor, do'konimizga kelib xarid etib turibdilar. Sizlar ham kelib o'zlaringiz yoqqan gilamlarni shu bir oydan 12 oyga qarzini olib ketaverasizlar. Hemenning qizil suyetda tayyor oladi ismi. Bunda yana pachkali. Yine furalab kelyapti obunachilar. Kelib bemalol bulardan ham xarid etib ketaverasizlar. Yeminingning tayyor qolalar ham bor, yine saçaklı. В общем, zo'r o'zida. Har bir kvadrati 200 ming so'mdan 3,5 metr, 5 metrdan razmer 17,5 kvadrat 3 million 500 ming so'm bo'ladi. Shu 3 million 500 dan 12 oyda bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Oyina 290 lardan tushib boradi. Bizadan qimmatroq gilam olsangiz ham, masalan, 12 oyga bo'lib to'lang hisobini sizga bilinmay ketadi. Miningning kovralan metrajlarimiz bor. Miningning gullari bor. Mening assortimentlar ko'p. Bemalol kelib meningning qizil deysizmi, ko'k deysizmi, o'zlaringiz yoqqanini xarid etaverasizlar. Bularniki bayning 100 ming so'mdan kvadrati. Eni 1,20, xohlagan metringizni qirqib olaverasizlar. Meningning Atacento variantdagi gilamlar deysizmi, bulardan deysizmi, assortiment ko'p. Do'konga kelib o'zlaringiz yoqqan gilamlarni xarid etaverasizlar. Mening qizil gilamlar bor. Bulari bayning har bir kvadrati 100 ming so'mdan do'konga kelib bulardan ham bemalol xarid etaverasizlar. Shu yerda 10 metr olsangiz ham 1 million bo'ladi. Shu 1 milliondan 12 oyda bo'lib to'lasangiz bo'ladi. 80 necha minglardan tushib boradi oyina. Keyin bu yerdan bayni har bir kvadrati 100 ming so'm, yana 4 metr. Agarda sizlar shundan masalan 4 metr, 10 metr olaman desangiz ham 40 kvadrat 4 million bo'ladi. 4 millionni 12 oyda bo'lib to'lasangiz ham 300 mingdan tushadi oyina. Bemalol kelib bulardan ham xarid etaverasizlar. Bundaylar pashkalar ham bor, ochilmay turadilar. Hozir ikkinchi etajga chiqib, ikkinchi etajimizdan gilamlarni ko'rsatib o'tamiz. O'tib beraylikchi. Metrajlardan assortimentlar ko'p. Dukona kelib ko'rsangizlar, hozir бардак bo'lib yotibdi, odam ko'p kelgandan. Kelsangizlar, sizlarga har men birinchi chetdan ko'rsatiladi. Meni синий цвет deysizmi? Hozir ikkinchi etajga chiqib, ikkinchi etajdan ham gilamlar haqida bir ko'rsatib o'tamiz. Ilhoma, internetda chiqdingiz. Bu esa bizning ikkinchi etajimiz. Ikkinchi etajimizda hozir ham klientlarimiz bayni gilam ko'rib turibdilar. Ya'ni qizil цвет da gilam so'ragan obunachilar necha foizidan ham bor. Har bir kvadrati 250 ming so'mdan bo'ladi. В общем, dahshat o'z. Sifatlari zo'r, чистый шерсть o'z bo'ladi. Кожа li, saçaklı, mahkam to'qilingan. Shu o'zidan. Salom. Assalomu alaykum. Xohlasangiz mening ipak gilamlar ham bor. Hozir ham bir klientimizga ish gilamni 3 metr, 6 metrligidan taxlab berdik. В общем, konkret eng premium kassoda chiqqan gilamlar, zo'r gilam. Xohlasangiz bulardan ham xarid etsangizlar bo'ladi. Gilamlardan assortimentlar dim ko'p. Do'konga kelib o'zlaringiz yoqqan gilamlarni bemalol xarid etib ketaverasizlar. В общем, ko'p gilam assortimentlar. Hali ochilmay turganlar ham ko'p obunachilar. Hali упаковка pastga bo'lib turganlar ham. Kimadir yoqsa, bu gilamlardan ham qilib beramiz. Endi high-tech dizayn deysizlarmi? Ya'ni bulardanmi, qizil цвет deysizlarmi? Выбор dim ko'p. Bemalol shu gilamni 300 do'koniga kelaverasizlar. O'zlaringizga yoqqan gilamlarni shu qarz hisobida xarid etib ketsangiz bo'ladi. Shu gilam ham eng oxirida trendda turgan gilam, har bir kvadrati uraver 300 ming so'mdan bo'ladi har bir kvadrati. Ishi turishi 3 metr, 4 metr. Ishi gilamni xarid etsangiz, keyingi oyda aynan 300 ming so'mdan to'lab ketaverasizlar. Ya'ni ko'p gilam. Синий цвет deysizmi, oq цвет deysizmi, bemalol kelaverasizlar. Shu bilan video rolikimizni yakunlaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'lasizlar. Пока.